Amazon nasilkamizning narxi 300 ming so'm. Moykamiz 1,5 million so'm. Belarus pianinamizning narxi 800 ming so'm. Tak, 4 gigabaytli monoblokimizning narxi har bir donasi 2 million so'mdan. Undan tashqari chek apparatimiz 200 ming so'm. Indizit xolodilnikimiz ishlaydi 100 dollar. Promach 20 kun ishlagan 220 volt ishlaydi. Buning narxi 8 million so'm. Gamburger apparatimiz 220 voltda ishlaydi. Mana shu turishini o'zi 2 million so'm. Para generatorlarimiz ham bor. Undan tashqari bunaqa generatorlarimiz bor. Muzika bo'ladi. Bu 400 ming so'm. Tak, bularimiz ulitkalarimiz 100 dollardan. Ognotушителlarimiz 150 ming so'mdan. Bunimiz esa 400 ming so'm bo'ladi. Kofe mashinkamiz. Undan tashqari suv sepadiganlarimizni 2 million so'mdan qilib beramiz. Izgra pechimiz 1 million so'm. Har bir gorilkamizni 300 ming so'mdan bilan dokumenti ham bor. Undan tashqari mana bunimizni misol uchun yengisi 54 dollar turadi. Bizda esa 300 ming so'mdan bilan qilib beramiz. Tak, bular 50 dollardan bo'ladi. Undan tashqari mana ko'rayotgan narsalar har xil 20 ming, 30 ming, 50 ming har xil o'ziga qarab narxi bo'ladi. Misol uchun mana sixlarimizni 15 ming so'mdan qilib beramiz. Tak, bu pechimizdan 200 ming qilib beramiz. Undan tashqari bunimiz qozon va chugun bo'ladi. Qozonimizni o'chog'imizning narxi 100 dollar. Undan tashqari alyuminiy esa 250 ming so'mdan. Pechimizning narxi 600 ming so'm qilib beramiz. Tak, Sanifi bittasi ishlaydi, bittasi ishlamaydi. Chunki ruchkasi sinib ketgan. O'shani hisobiga. Undan tashqari moykalarimiz yangi ko'rayotganinglardek bularning narxi 1 million 600 ming so'mdan. Plus lentalarimiz bor. Lentalarimiz prezidentskiy lenta deyiladi. Bular har bir donasi 150 ming so'mdan bo'ladi. Bundan 6 ta bor. Bu stolimiz 300 ming so'm.